5 fevral G'ulji qatliamining 23 yilligi munosabati bilan Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligi tomonidan Istanbul Zaytunburnu Madaniyat va san'at markazida Sharq Turkiston Shiitlar kechasi faoliyati o'tkazildi. Çarşamba günü kech soat 6:30 da boshlangan faoliyatga siyosiy partiya va ommaviy tashkilot vakillari, jamoat arboblari va Istanbulda yashayotgan minglagan Uyg'ur ishtirok qildi. Shuning bilan birga Anqara va Ulus maydonida 1997-yili 5 fevral yuz bergan G'ulji qirg'inchiligining 23 yilligi munosabati bilan namoyish o'tkazildi. Namoyishga parlament a'zolari, Türk siyosiy partiyalarning vakillari va minglagan Sharq Turkistonlik qatnashdi. G'ulji voqeasida qadr kechasi o'tkazish uchun bir uyga yig'ilgan Uyg'ur ayollari qonunsiz diniy faoliyat olib bordi degan bahona bilan Xitoy soqchilari tomonidan bostirilgan edi. Buning bilan o'tirg'i chiqqan Xitoyga qarshi namoyishlarda Xitoy armiya va soqchilarini ishga solib, minglagan Uyg'urlarni qirg'in qildi. Xitoyning Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan koronavirusining Sharq Turkistondagi tarqalish ahvoli bo'libmi yig'ilish lagerlaridagi Uyg'urlarga qanchalik ta'sir qilganligi haqidagi savolga rayondagi amaldorlar bu davlat maxfiyatligiga kirdi deb javob berdi. Bu virusning sahiya va tozalik sharoiti intayin nachar bo'lgan yig'ilish lagerlariga tarqalish xavfi andish paydo qilmoqda. Erkin Osiyo radiosi bu vaqtda ma'lumotga erishish uchun rayondagi bir qism sahiya o'rinlari bilan aloqalashgan. Lekin xodimlar buning davlat bexatarligi masalasi hisoblanadiganligini aytib, javob berishdan o'zini ep qochgan. Urumchidagi bir hukumat xodimi davlat maxfiyatligi bo'lgan bir ishni sizga deb bermayman degan. Doiralar faqatla vaboning kontrol qilinganligi va xatarlik rayonlarning pat-pat dezinfeksiya qilinganligini bildirdi. Ommaviy taratqularda keng tarqalgan uchurlarga asoslanganda ba'zi Xitoylar virus yuqtirishi mumkin degan andishi bilan uy hayvonlarini o'ldirishga boshlagan. Xitoy ishchi sirtida keng tarqalgan bu masala hayvon haqlari qo'g'dug'uvchilarining diqqatini tortdi. Fransiya 24 kanalining xabarida ommaviy taratqularda tarqalgan rasmlarning bir binoda boshqaruvchilar tomonidan derizdan sirtqa etilgan hayvonlarni ko'rsatayotganligi bildirildi. Yana bir tarafdan Xitoyda faoliyat qilayotgan hayvon huquqlarini qo'g'dug'uvchilari vabo tarqalishdan burun Wuhandan ayrilgan va qaytib kelmagan kishilarning uylaridagi ermak hayvonlarning ochliqdan o'lib ketishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Doiralar Wuhan qamal qilinishdan burun 5 million kishining shahardan ayrilganligini bildirgan edi. Hayvon huquqlari faoliyatchisi Lavmao oz deganda 50 ming tashlab etilgan ish va mushuk bo'lishi mumkinligini aytdi. Vazifasidan elib tashlash tekshirishi kengash palatasida ovozga qo'yilish oldida turgan va oqlanishi mumkin deb qaralgan Amerika prezidenti Donald Trump davlat majlisida yillik nutqini so'zladi. 80 minutlik nutqida vazifasidan elib tashlash tekshirishini hech tilga olmagan Trump davlat bexatarligi va iqtisod masalasini alohida ta'kidladi. Trumpga qarshi ilib berayotgan tekshirishga yetakchilik qilgan Avam palata raisi Nancy Pelosining Trumpning nutq originalini yirtib etishi diqqatni tortdi. Huquqidan qalaymaqon foydalanish va parlamentning xizmatiga to'sqinlik qilish bilan ayblanib, tekshirinayotgan Trump bilan Avam palata raisi Pelosining o'tgan yili 10-oydan buyon paranglashmaydiganligi ma'lum. İstanbul Sabiha Gökçen aerodromida bir aeroplan qo'nish asnosida yo'ldan chiqib ketdi. 3 parchaga bo'linib ketgan aeroplanda dastlabki tekshirishlarga asosan 3 kishi hayotidan ayrildi. İzmirdan İstanbulga kelgan bu aeroplanda 2 buvoq va 6 aeroplan xodimini o'z ichiga olgan 183 kishi bor bo'lib, dengiz ustidan aerodromga kirgan aeroplan nachar havo rayi sababli muvaffaqiyatli qo'nolmagan. Uchish yo'lidan chiqib necha metr mangandan keyin 30 metrlik egizlikdan tushib ketgan. Qutqizish xizmatlari davomlashayotgan bo'lib, 2 uchquvchining ahvolining xatarlik ekanligi bildirildi. Shuning bilan birga Sabiha Gökçendan uchadigan barliq aeroplanlar İstanbul aerodromiga o'zgartirildi.